Hamaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'dagi YouTube'imiz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, mana bugun 3-mart sanasi, haftaning seshanba kuni. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon qo'y bozoridamiz, do'stlar. Mana shu qo'yga qiziqadiganlarga mana qo'y bozor narxlaridan qo'yyapmiz. Videolarimiz yoqsa albatta like bosib, kanalimizga obuna bo'lishingiz sizdan chiqmasin. Marhamat, do'stlar. Mana yerda mana yana bola qo'yib turgan ekan. Bularni egizakchimisan, egizakchimas ekan, yakka ekan, sotib olishdi ekan. Qancha bo'ldimi? Oldingizmi, siz oldingizmi? O'sha sotildi. Ikkalasi 2 million qo'chqor. Ikkalasi ham qo'chqormi? Ikkalasi ham qo'chqor ekan, yenasini ajratib berib yuborishdi. Yo, zo'r ekan, yaxshi ekan qo'chqorlar. 1 milliondan. Gap yo'q, buyurib nasib qilsin, zo'rmi olsin. Boqqani? Xudo xolasin. Abuni agar odasin olsa, kuzga borib katta qo'chqor, haligunga borib qurbonlikka ham yarab qoladigan bo'lib qoladi, yem deb tursa. Xudo xolasin. Al kuzga borib o'zancha vahima bo'lib qoladi. Bular kuzga borib o'zi vahima bo'lib ko'rinib qoladi ko'zga. Yemdan yaxshilab berib tursangiz. Makkaga ozgina yosh. Ko'zi qo'chqorchiladi. 1 milliondan zo'r optilar lekin. Haligilari mana dumbalari semiz. Yaxshi ekanda, men yaxshi narxga olishibdi deb bildim. Zo'r bo'pti. Yana bola. Tepa qo'rg'ondan ey. Bo'ldi. Ona qo'zini dumbasini qarang, ona kichkina qo'zichani. Lingil-lingil. 1 million 750 bo'pti enasi bilan bolasi. Bolani zo'r bergan ekan, otasi yaxshi bo'lgan ekan shekilida. Qo'zichani turishini qarang, dumbasi kattagina. Katta qo'chqor bo'lganda ham zarb qo'chqor chiqadi deb o'ylayman. 1 million 750 ga yana bola. Qo'ylarimiz qo'chqor, qo'chqor. Hammasi yosh, yosh qo'chqorlar. Mayda sal kattaroqlari bor ekan. Bularni mana qulog'i ham butun ekan. Bishkek deyapti. Qanchalik bu? Qancha sotilyapti mana oqlar? 17. 2 million kam bor, 1 million 700 sotishyaptikan qo'limga. Asalari kelib qo'nib oldi. 1 million 700. Qo'shnaqa sotishyaptikan. Kanda ham zeriktirdi bor. Yosh yosh qo'zilardan kattaroq, kichikroq hammasidan bor ekan. 3 oylik. Manus kattasi 3 oylik. Noyabrda oxirida tug'ilgan. U noyabrda oxirida tug'ilgan. Voy, shunaqasi qo'chqor? Hammasi. Hammasi qo'chqor. Yildan kam so'raganim yo'q. Hammasini qanchadan qilishdi? 4.5. 4.5. 5tasini ya. 5tani 4.5 million qilishibdi. Lekin sotishmasdi. 1 million 150 ga kattani berishman. 1 million 200 ga arzilgiligi bu. 1 million 150 ga berishmayapti. U yosh ekan. Katta ekan bo'ylar. Hozir manunda qalarini 1 milliondan ikkitasi. Bundan ham sal haligi yoshroq. Bu tetikroq ekan. Lekin gavdasi mana shunaqasini 1 milliondan olishgan ekanda qo'zi qo'chqorlar. O'tgan hafta sotdik. 3ta sotdik 1 million. 3ta 1 million o'tgan hafta. Bu hafta qimmatroqmi? Narx sal ko'tarilgan. Holatiga qara. Holatiga qarama. Mana shuni nechta pulga kirdi mana? 900. 900 qilishyapti. Buni berishmayaptiga 900. Sizda juda arzonroq ekan, past qimmatroq ekan. Baylar arzon ekan. 1 million 150 ga mana berilmayotgan. Keyin kechib qoladi be. Qani? Siz tomon bo'lyapman. Qo'chqor sog'liq qo'zilar. Bir oylik shekillar mana ulari. Sarg'lar nima qo'chqorni sog'liq? Egalasi ham? Nech bu? 2 9 000 11 1/2 ga sotib oldim. Opa. Olib qo'yamiz, berasizmi menga? 750 danmi? Yo, 750 ga. Donasini 750 danmi beraman? 750 dan sotaverar ekanlar, ana bermayapmiz deb 750 so'rayapti. Sotilmaydimi?
qo'shqorchalar 750 dan 900 ming dan kam bor deyshab. Berishmas ekan, lekin ikkalasi egzakchi emasa bular. Alohida yakka-yakkami? Ha, boshqa ekan, pechanasoq, boshqa chora. Buni nimalar bu qora bilan uni egzak? Ikkalasi sherikmi? Qora sog'liqmi? Qora sog'liq. Qancha sog'liq? Sog'liq 800 ming. Kam bor? 600 mingga beraverasiz. 600 ming. Ha, 600 mingga berar ekanlar, g'alati bo'lib qoldilar, 600 ming pul deyishdi. Sotib olaman. Sog'liqda shunaqa ekan narxi. Bu yerda kattaroqlari ham bor ekan aka. O, nargilar o'sha kichkinalari edi. Mana endi mana kattaroqlari. 1,400,000 dan kam bor deb turishibdi. Xolos, dumbalari yarqilaganlari ham bor ekan. Junus ketibdi. Jununi olib qo'ysanmi? Chiroyli bo'lib qolar ekan bu ham. 1,400,000 dan kam bor. Mashini qancha qildi aka? Hali dumbasi ko'ringan. Mashini 1,000,000 savdogarlarga. 1,000,000 savdogarlarga berishmayapti. Degar ekanda lekin buni. Chiroyli qo'z ekan. Qo'chqar ekan to'talasiga. Shunaqa narxlar qo'y bozorimizda yana bolalar. Qo'chqarim bolasi ekan. Ha, qo'chqar. Ikkalasi ham yana bola ekanda bittadan. Egzakchi emasa yakka. Yakka enasi qora qo'chqor ekan. Enasi manimi? Yo, mana yo boshoq shekil uni. Ikkita boshoq ena bola ekan. Onasi ham qo'chqor. Sog'liq. U sog'liqmi? Uni bolasi sog'liq ekan. U hozirdan urushamiz deyapti bular. Qarang, qarang. Nech pul qilsiz qo'chqor bolasi bilan aka? Qanchaga bordi? 2,000,000. 2,000,000? Qo'chqor yetkiga oladi. 2,000,000ga berishmayapti. Chotaq ekan bu. Qo'zicha. Qo'chqormi bu? Men qarang. Nomerlari bor. Bu qo'chqormi? Qo'chqor. Qo'chqor challenge ham shu yaptilar. Enasi yo'q, yakka ekan. 800 ming kam bor. Ha? Necha oylik bu? Bir oylik. Bir oylik. Yem yeb qolganmi bu axir? Yem yeb turadi aka. Ha. Har zamonda kipa-mipala yeb turadi-da. Ha, bo'ldi, puli qancha? O'zingizda kim bor? Ha, arg'amchisi ham bor. O'zingizda arg'amchisi ham bor. 800 ming kam bor deyaptilar, jiyan. 800 ming kam bor. Bu ikki oyoqda qochar ekan-da. Arg'amchisi bor. 700 ming bor. Mana bola ekan. U bolasi zo'r ekan, erasidan. Qo'chqor ekan, yosh qo'chqor. Dumbasi osilgan qo'chqor ekan. 14 1,400,000ga sotishmayapti bolasini. Mana shunday qo'chqorimizni 1,400,000ga berishmayapti. Qo'zi qo'chqor. Necha oylik bo'lib qoldingiz aka? Aniqmas ekan. Mana yana bolani 14 dan 1,400,000 dan oldik deyishyapti, men tushunmadim hozir. Bola qo'chqordan ketdi. Ikkalasi ham sog'liq. 1,400,000 dan olishdi deyishyapti. Ikkalasi ham sog'liq ekan bolasi. Ha, valla. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? O, qo'zi qo'shilib ketib qoldi bittasi. Qani hozir qiziqayapti qancha? 1,400,000 dan bo'ldimi aka? 2,800,000ga sog'liq bolasi bilan. Qimmatmi? Yo, arzon bo'pti, yaxshi. Ha, arzon olibsiz. O'shanga qiziqyapti. Qo'chqor bor ekan, Ehson bobidan mana. Ha. To'yga jicha kichinalik qiladi. Jicha boqish kerak deyishyapti. Ertalab 2:30 ga kirishgan ekan, sotishmagan ekan. Endi hozir qancha berishyapti? Endi har xil. Qanchagacha bordi endi hozir? Jazman savdo bo'ladi yo rostmanasi. Endi 23,5. 23,5. 2,350,000, 150,000 orqaga bo'lyapti-kanda. 2,5 milliongacha.
Şimdi satış megeneke indi. Ben çıkayım yapma. Bazarda ahır işine kabul erken de sağda bayar bir. Ben bile bu meyde sağda bir ünlü bir ünlü. Tepitse var mı? Ha buldu. Badrin ekken bu sayın siyonka kılalımız var. Bazardan çıkayım yapmış. Koy bazar tügeldi. Satmadınız mı toka? Satmadınız mı? Ya aldınız mı? Ya aldım. Kaçı buldu? 1.475. 1.475 Koçkar mı balası? Koçkar. Koçkar balası mı lan? 1.475 alıştım ben pazarda. Ahırı da. Bereketsini versin deyiniz.